2 daqiqaga bormasdan bo'shanib qo'yapman, lekin hali uylanmaganman. Savolni yaxshisi, hozirgi kunda yoshlar orasida uylanmagan bo'ydoqlar yoki bo'lmasa uylangan erkaklar orasida ko'p uchraydigan savol. Bunga yechim video davomida. Sizdan bo'lsa, podpiska va like. Bilamizki, har bir erkakda ayol kishiga bo'lgan hirs bo'ladi. Ya'ni bo'ydoqlarda bu holat juda ham kuchli bo'ladi, sababi chunki ularda regular jinsiy aloqa yo'qligi. Shuning natijasida aloqa vaqtida urug' tashqariga tez chiqib ketish holatlari kuzatiladi. Bu bo'ydoqlarda umuman kasallik hisoblanmaydi. Yoshi katta insonlarda yoki bo'lmasa uylangandan keyin tez bo'shalish holatlari kuzatiladigan bo'lsa, bu holat qaysidir kasallik, ya'ni oddiy misol prostatit yoki bo'lmasa siydik yo'lidagi infeksiyalarning hisobiga tez bo'shalish kuzatilishi mumkin. Bo'ydoqlardagi tez bo'shalishning yechimi sizga eng yaxshi maslahatim tezroq uylaning. Yoshi katta insonlar bo'lsa, urolog ko'rigidan o'z vaqtida o'ting. Bu videoni bo'ydoq do'stlaringizga yuborib qo'ying.